Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar. Biz hozir meni o'zimni, shaxsan o'zimni tug'ilib o'sgan joyim Quvadamiz. Farg'onani Quvasi. Mana bu oshni ko'ringlar mana. Vah. Xullas, men bitta narsa aytaman. Farg'onaga, Quvaga qachon kelsam, mashqga kelib, iminni oshib ketmasam bo'lmaydi. Endi bugun akam bitta video qilaylik. Doim kelasan deb aytdilar. Mana tanishinglar Sodiq akamiz, shu yerda bosh powerlari. Aka, bu oshi shunaqa shirin chiqishida nima endi bir sir sekreti bormi, bir dori bor qo'shasizmi bunga? Ha? Ha, bitta boshlaychi qayerda? Aka, bu qanchalar unda ona qilasizlar-e? Qani boshlang aka, bizda kattalar boshlaydi. Yo'q, yo'q, boshlang. Oila chiqani. Bismillahirrohmanirrohim. Ha? Voy, voy, voy aka. Har bitta odamni o'zi mehr bilan tayinlanadi-da bu. Ko'rasizmi, sizga abdenni boshqacha bo'lgan. Bitta menga abdenni. Abdenni boshqacha bo'lgan sizga. Boshqacha mehr berilgan. Mehr. Lekin haqiqatda mana real bu reklama emas, addushi. Kim shu men hozir his qilayotgan mazani his qilmoqchi bo'lsa, obyazatelni mo'ydan polvon kel. To'g'ri Quvada choyxonalar ko'p, hamma osh choyxonada osh qilishadi, zo'r qilishadi, nol lekin meni tanlovim shu yer. Agar Quvalilar kesinglar, mana shu yerda osh yeb o'tirsanglar, istoriya qil, mana atmetga qilib qo'yinglar, davay qilib olaman o'zimga. Kelinglar, boshlashamiz, aka. Mana boshla. Operator kelinglar. Keling, aka sizlar.